Jonon. Ya aka. Alaykum assalom. Qanaqa qilyapsiz aka endi? Oshing halol bo'lsa ko'chada ye deydi, ko'chada reklama qilyapmiz aka. Yangi modellarimiz chiqyapti, sinayapmiz aka. Xususiyatlari bo'ladi aka uni. Aka, bu уголок larimizni xususiyatlari ko'p. Спальный bo'ladi bu уголок larimiz mana aka. Suriladi, полный suriladi. Bu tarafiga bir kishi, bu tarafiga bir kishi yotaveradi aka. Buni yog'ochlari mana chinordan, va materiallariga ahamiyat berib qo'yasiz, мощный materiallar. Размер lari u 260 ga 360 размер da bo'lgan. Ikkitadan katta-katta пуфик lari bor aka. Ba'zi boshqacha modellarimizdan ham chiqarib qo'yganmiz aka. 260 ga 360 размер da bu ham aka, ikkita пуфик lari bor, katta-katta. Mana bu keng o'tiradigan joylari ham 75 aka. 120 kilolik polvon polvon akalarimiz o'tirsa ham tushib ketib qolmaydi. Ichlari yog'ochlari garantiyali сосна dan bo'lgan. Ba'zi Chester modellarimiz ham bor aka. Chester modellarimizni ham ko'pchilik so'rashadi. 80 ga 60 пуфик lari bilan 2,5 ga 3,5 joyga tushadi aka. Har xil 10 xil расцветка lari bor aka. Narxlari ham juda ham arzon, kelishilgan narxlarda aka. O'zbekiston bo'yicha доставка larni qilib beramiz. Ba'zi aka, mana bunaqa спальный bo'ladigan divan kreslolarimiz bor aka. Materialiga ahamiyat berib qo'yasiz. Мешковина, qopti materialdan bo'lgan aka. Mana aka, bemalol yotib divan qilib foydalansangiz ham bo'ladi. Buni oyoqlari aka chinordan bulardi aka. Mana ba'zi yangi modellarimiz chiqqan, mana modellarni ko'ring aka, alohida ahamiyat berib qo'yasiz. Juda ham chiroyli ishlangan, materiallar Turkiya materialdan. Bu ham спальный bo'ladi aka. Bemalol surib, mana bunaqa kengaytirib yotib foydalansalaring bo'laveradi aka. Aka, bu divanlargachi mehmonlaringizni o'tkazsangiz ketki sig'may qoladi. Ishonavering. Bu tarafda спальный bo'ladigan уголок larimizni boshqacha variantlari ham bor aka. Mana shunaqa kishi bemalol yotsa bo'laveradigan спальный bo'ladigan уголок larimiz bor. Bu taraf sandiq bo'ladi mana aka. Ikkitadan пуфик lari, журнальный lari bilan dahlarni o'ta ham chiroyli qilib beryapmiz aka. Bu tarafda mana bunaqa variantlaridan bor. Bunaqa расцветка laridan bor aka. Серый, бежевый расцветка laridan 10 xil rangidan bor aka. Bularning ichlari сосна dan. Bemalol mana bularni ochib, og'ir yukli narsalarni qo'yib ham foydalanishaveradi aka. Tagini chiqarishib mana спальный qilib ikki kishi ham yotaveradi aka, mana ikki kishi ham sig'adi bemalol mana. Mana aka, meni bo'yim 178, 210 akalarimiz ham bemalol sig'averadi. Ikkitadan пуфик lari, журнальный lar bilan birga komplekt narxlarni juda ham chiroyli qilib beryapmiz. Mana shunaqa aloqaga chiqib, layk bilan bitta подписка ham bosib qo'yaverasizlar aka.